Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, sizlar bilan Ibrohimjon Ismoilov. Biz bugungi videoda общий mebel narxlarini tanishtirib o'tamiz. Hozirda Andijon viloyati Shahrixon shahri Shoh texnika savdo markazidamiz. Azizlar, bu do'konda aksiya davom etyapti. Aksiyamiz shundan iboratki, ya'ni siz ushbu do'kondan xohlagan turdagi texnik jihozlar hamda mana bunday mebellarni xarid qilsangiz, 1-sentyabrgacha siz uchun maxsus kuponlar to'ldiriladi va tasodifiy tanlash orqali 20 taga yaqin odamlarga qimmatbaho sovg'alar topshiriladi. Bemalol aksiya qatnashchisiga aylanishingiz mumkin. Kelinglar endi mebellarni narxlariga keladigan bo'lsak, mana xo'p, spalniylarimiz bu yerda, yakka spalniylar ko'rinishi dahshat. Xo'p, narxi 2 million 125 ming so'm. Kravat koja deb nomlanar ekan. Bundan bir jub bor. Ana endi boshqacharoq varianti. Bunimizning narxi kravat PVH deb qo'yibdi. Bu 1 million 820 ming so'm ekan. Mana bu holatda. Xo'p, narigisini ko'rinishi ular ham albatta chiroyli. 1 million 625 ming so'm. Agar xohlaydiganlar bo'lsa, buni 12 oy muddatga bo'lib to'lashlaring ham mumkin. Mana bu yerda tablitsa bor. Shu bo'yicha 12 oyga 184 ming so'mdan tushar ekan. Endi detski detskiyimiz komplekt ekan, bu yoqda partasi, shkafi ham bor, hozir ko'rsatamiz. Bunimizning narxi hop 2 million 450 ming so'm, 12 oyga 277 ming so'mdan tushar ekan. Komplekt shkafi bu yoqda. Mana. Hop, endi so'raganlarga mana ofisga stollar va partalar. Bunimizning narxi 545 ming so'm. Buni ham bo'lib to'lash imkoniyati bor. Stol esa 210 ming so'm. Mana. Xo'p, endi mana kuxinni mebellar, ya'ni oshxona jihozlari, mebellari. Bular komplekt holatda 5 million 880 ming so'mdan tushar ekan. 6 ta mana bunday ajoyib stullari bilan birgalikda. Uzoqroqdan ko'rsatamiz. Keyingisi esa uchun bilan bir xil adashmasam 5 million 880 ming so'm. Bunda ham 6 ta stuli bor, bitta stuli bor. Va bunisi mana bu ham juda ham chiroyli. 6 million 150 ming so'm, 12 oyga 697 ming so'mdan to'lovlari tushar ekan. Buni ham 6 ta kichkina stullari bor. Va nariyoqda alohida stullarning o'zlari. Bularning narxi bormidaki? Qanchadan tushadi? Donaga ham sotiladi. Dona olaman deganlarga bular donaga ham sotilar ekan. Endi bu tarafta mana yana oshxona uchun 6 ta stuli bor komplektida. 1 million 90 ming so'mni tashkil qiladi. Xo'p, endi sizlarga nimalarni ko'rsatamiz. Nariyoqda uglok mebellar, bu yoqda esa kuxinni mebellar. O, mana, ko'rinishi chiroyli. Xo'p, rakvina yo'q. Mana bu yerda простой, narxi 2 million 730 ming so'm. Mana 4 qanotli, yo 5 qanotli ekan. Ko'ryapsizlar? 2 bu yerda 2 bu yoqda ham alohida qanotchalari bor. Endi uglok mebellarga keladigan bo'lsak, mana uglok mebellarimiz. Bu ham o'rtacha hisobda 2 tur, 6 ta odamga mo'ljallangan va 2 ta tabretga 8 ta odam bemalol joylashib ketishlari mumkin. Narxlariga kelsak, 4 million 250 ming so'm. Ajoyib ko'rinishdagi uglok mebelimiz. Va nariyoqda ham mana uglok mebellarimiz. Oh, buni ko'rinishi vabshe dahshat ekan. Xo'p, bu ham 8 tagacha odam bemalol joylashadi. Narxi 4 million 250 ming so'm. Mana ofislarga bemalol joylashtirib qo'ysanglar bo'ladi. Endi shkaf stenka trimollarga keladigan bo'lsak, mana xo'p, shu komplekt turish holatida. Bularimizning narxi 6 million 140 ming so'm. 12 oyga 695 ming so'mdan tushar ekan. Bu tarafda esa spalniklar. Hop, spalniklarni komplektda ancha ko'p ekan naborida. Hop, bu yoqda trimon, shkaf, ikkita tumbalari bor ekan yonlarida mana. Hop, narxi, bunimizning narxi qayerda edi buni narxi? Mana 11 qaysi? Bu bilan bir xil narxlar. Mana narxlari bir xil ekan.
9.250.000 so'm. Mana naborimizni yana bir ko'rsatamiz. Xo'p, endi bu naborim sal boshqacha ekan, lekin narxi hozirgi bilan bir xil ekan. Stenka gorka adashmasam. Hop, mana. Anchagina katta, to'rt qanotli. Hop, narxiga keladigan bo'lsak, bunimizning narxi 5.730.000 so'mni tashkil qiladi. Xohlovchilar uchun mana gilamlar ham bor. Xohlasanglar naqd pulga, xohlasanglar 1 oyga, 12 oyga bo'lib to'lash imkoniyati ham bor. Hop, endi yana stenkalarimiz. To'g'risi sal uzoqroqdan ko'rsatamiz. Mana ko'rinishi shu holatda. Narxlariga kelsak, bunimizning narxi 5.730.000 so'mni tashkil qilar ekan. Va bu yerda esa mana bu stenkamiz. $3.820.000 so'm. 12 oyga 432.933 so'mdan to'g'ri kelar ekan. Kichkina trimonchalar kerak bo'lsa, televizor qo'ygani. Xo'p, 755.000 so'mdan ko'rishimiz mumkin. Bu yerda mana. Xo'p, bu mebellarimiz komplekt holatda. Polni komplekt bo'lsa kerak bu. Ha, 3ta alohidami? Rangi bir xil ekan, men polni deb o'ylabman. Bunimizning narxi 3tasiniki 5.730.000 so'm. Ana yo'da alohida stenka, bu yoqda sandiq javonlari bor va bu stenkasi. Endi buni o'zi alohida. Mana. Ko'rinish chiroyli, oppoqqina. Hop, narxi 5.180.000 so'm. 12 oyga 587.000 so'mdan tushar ekan. Aziz do'stlar, mana bugun sizlarga Shoh texnika savdo markazidagi mebellarni qisqacha tanishtirib o'tdik. Agar bular haqida qanaqadir savol bo'lsa, videoni pastida telefon raqam joylab qo'yganmiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib, batafsil to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Demak, e'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Doimo salomat bo'ling.